Xudo xohlasa, Voyax avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Hech qanaqa dog' yo'q, ошибка yo'q. Ошибка si chiqishini sababi mana bu yerda tormozga javob beradigan kontroller bor ekan. Chirib ketsa bo'ldi, уже ошибка berib qolar ekan. Biz buni sekretini topib oldik уже. Qisqasi, Voyax avtomobilda agar qanaqadir muammolar bo'layotgan bo'lsa, iloyim bo'lmasa hech kimni, mabodo bo'lsa, Led murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. Buni ham ma'lumotlarini полный bilib oldik уже. Chunki bir kun vaqtimizni oldi shu ma'lumotini topishimizni o'zi. LED effekt hamma narsalar ishlayapti, hamma dog'-duvlari yo'q. Tabloda hech qanaqa ошибка yo'q. Hozir ko'rsataman. Qaranglar, так. Voyaxda bitta problema bor ekan. Agar kuyib ketsa, har gal tormozni bosganinglarda tabloda ошибка beraverar ekan. Ya'ni ting'il ting'il qilaverar ekan, asab yer ekan. Boydan biri nimadan botir rosa qidirdim, shu bitta dona arzimagan kontrolleri deb butun mashina asabi buzadigan bo'lib qolar ekan. Qisqasi, Voyax avtomobilimiz tayyor. Agar kimga LED va BLED xizmatlari kerak bo'lsa, LED Tuning murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz.